Do'stlar, qiymati 5000 ga yaraydigan mujli tüpümni gram bo'yicha to'liq topirman. Yurak yo'lsiz berib inkatriyonga çoğda xada biz qo'yishni unutib qolmanglar. Al bilan do'stlar, shu lobodan, yana mush oq lobodan 7 kilo atrofda jup tozlab, pak oqlab tayyor qilib olamiz. Dastlabda lobolarimizni elib, o'ttirdan chiqib qilib yerib olamiz. Lobo talagan vaqtimizda do'stlar, amalba mush loboning polishib qolganini talamaymiz. Mushunlar shuyfins intan to'liq bo'lgan lobolarni talasak pek yaxshi chiqdi. Mana do'stlar, lobolarimizni hammamizni o'ttirda ishga qilib oldik. Endi buni tangibul qililigida yalpoqdab to'g'raymiz. Mana mush holatda to'g'rasak nihoyat o'lchamli chiqdi. Loboni to'g'rab oldik mana do'stlar, ko'rganinglardek. Endi qanday bu loboni xurus chirik talash qag'il bo'ldi. Tuz 500 gram. Şeker, ak şeker do'stlar, odatdagi bu şeker 500 gram. Berib atgandan keyin buni ravurus aralashtiramiz. Aralashtirish orqali loboniki qirtaq sisiq suyini chiqaramiz do'stlar. Anandan keyin bu lobo nihoyat churuk ham yeyishlik chiqdi. O'lchamni nihoyat aniq tepadim. Men degan o'lcham bo'yicha qilsanglar bo'ldi. Oldi bo'lib qolsa, ko'z mo'lchari bilan olsanglar bo'ldi do'stlar. Bugungi bu loborimiz oldi qilib yeyishga intay muvofiq tushdi. Mana endi mushni bir yeyishtirib oldik. Endi mush iskatda 40 minut jimit dimlab qo'yamiz. Mana oldikayni 40 minut turg'izdik do'stlar. Sudiga vekshi chiqdi. Wow, bir o'sroqli buraydi bu. Mana do'stlar, tuz shekarni bergandan keyin loboniki qirtoq sisiq suyi mana to'shaqli chiqdi mana. Ko'ringlarmi? Ham buni pak sovuq suvda yenishlab 4-5 minut yumsaq, mana lobo birinchidan ya tuzli bo'lib qoldi, ya tatli bo'lib qoldi. Qaranglar, lobo hozir bir latiqli o'zgardi mana. Mana. Siqimiz mana. Qaranglar, shu ifense mana sessiq qirtoqlarning hammasi mana bu suv bilan chiqib ketdi degan gap. Loboning suyini to'kib bo'lib mana sovuq suvdan tushirib, buni yenishlab oldikayni 3-4 minut pak sovuq suvda yuvamiz. Shogirddan 2 nafar qabul qilamiz do'stlar. 16 yoshdan yuqori, 25 yoshdan tuvan bo'lishi kerak. Mush oshpazlikka o'tdek ishtiyoqi bor bolalaringlar bo'lsin yoki urug' tuqqanlaringlar bo'lsin, oqsabda biz bilan darhol aloqa qilasizlar. Oldikayni sovuq suvda 4 minut yuvdik do'stlar. Endi yana bir muhim nuqta nima degan vaqtda dal mana shu suv miqdorini cho'qim to'liq siqib chiqarib o'tishimiz kerak. Mana shunday qurg'oq bir holatga kelish kerak bu. Suyni mana do'stlar, shunday tel to'kis pak siqib olgandan keyin endi nima texnik berma daftar qalamni olib shash o'tiringlar undan so'ng. Piyoz to'g'ralgan samsoq 400 gram. Mao zanjiyol do'stlar, sir to'g'ralgan zanjiyol 200 gram. Yershanjol do'stlar 150 gram. Chorshlar kirib so'rsanglar bor do'stlar. Yershanjol sanglar lepirda bundan 150 gram. Yershanjolning suyi 150 gram. Vijing do'stlar, vijingdan 300 gram. Shenjodan 600 gram. Xiaomijodan 450 gram do'stlar. Ahnavat do'stlar, ahnavatdan 2 kilo ha. Endi oqachiq suvdan 9 gram do'stlar. Mana oqachiq suvdan 9 gram. Endi eng muhim bo'lgan narsa bor. Men nima deydi do'stlar? Bildigan do'stlar inkatragan yizpiqlar, bilmaydigan do'stlar nima deb yozinglar, men rasm tartib sizlarga deb beraman. Buningdan 1 kilo 9 gram. Mana buni tekshir qo'yib oldik. Endi buni ravurus aralashtiramiz mana. Mana qarsanglar do'stlar bir xil hol rangi kirib o'tdi ham lobo. Ko'ringlarmi? Mana mushta tekshir aralashtirib, 1 soat bir qitim jami 3 soat aralashtiramiz. 12 soat dimlab qo'ygandan keyin elib yesak bo'ldi. Mana bizning nihoyat o'xshaydigan atirgul loborimiz birdan tayyor bo'ldi. Undan so'ng yurak yo'lsiz berib saqlab yurishni unutib qolmanglar.